Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar. Mana bugun biz o'sha Oltiariq tumani Eskariq qishlog'ini bir Jamoliddin akamizga shu Prado navini bergan edik va hosilga kirib uzishyapti ekan. Bizni chaqirishib keling, endi bir video qilib qo'ying deb xursand bo'lib, shu bergan urug'larimizdan xursand bo'lib bizni chaqirishdi va biz keldik. Endi bu Pradomiz o'sha 3-4 yildan beri mashhur bo'lib ketgan urug'larimizdan. Jamoliddin akam ham ancha yildan beri biz bilan hamkorlik qilib, bizdan urug' olib va bizni o'sha tavsiyalarimizdan tajriba olib o'zi dehqonchilik qiladi. Va biz bor qo'limizdan kelgancha maslahatlar beramiz bu akamizga. Va bugun mana hosillariga kiribdi, bir keldik. Jamoliddin aka, keling endi bir mana shu urug'larimiz haqida o'zingiz bir batafsil ma'lumot bersangiz mana shu dehqonlarimizga. Assalomu alaykum. Dehqonchilarga barakasini bersin. Rahmat. Sizlarga ham mana sizlardan olib mana kam bo'lganimiz yo'q. Mana 7-8 marta uzdik. Boshni uzganimizda 10 mingga kelgan 17 ming 18 mingga chiqib ketdi bodringlar. Mana shunday uzyapmiz mana Xudoga shukr. Mana o'sha bergan urug'ingiz, mana bergan nimangiz, mana hosildorligini ko'rib turibsiz. Jamoliddin aka, bu eng chiligi narx hisoblanadi. Bu Prado o'sha 3-4 yildan beri juda ko'p dehqonlarga mashhur bo'lgan. Chiligi ekan, haqiqatda yaxshi hosildorlik zo'r. Mana hosildorlikni ko'ryapsiz, chiligi uzilyapti. Birorta kasallik tushgan yo'q, o'sha perinasporoz kasalligi, dehqonlar tilida qizil deyiladi. Unday kasallik tushgan yo'q, xudo xolasa yaxshi. Bu qizilga chidamli ekan bu. Chidamli nima? Zo'r nima ekan? Mana hosildorlikni ko'ryapsiz mana. Shoxini xudo xolasa zo'r, barakasini bersin. Mana ham mana 40 ta ekkanmiz. Ben bakıyorsan 4 ta 5 ta ham zo'rasiz ekan. Haqiqatda kun olib uzyapsiz. Kun olib uziladi. Xudo xolasa xursandsiz shu bergan urug' navimizdan. Yana bildan keyin xudo xolasa biz tavsiyalarimizni beramiz. O'sha nima deysiz endi shu dehqonlarimizga, shu navlarimizdan? Aytaman, ham bodring ham zo'r, ham shirin ekan, ham zo'r hosildorligi ham zo'r. Mana ko'rib turibsiz o'zingiz. Hurmatli dehqonlar, bu navimizni o'sha yozgi kuniga issiqqa ham palay chidamli, bemalol o'sha холодный issiqxonalarga o'sha yozga mo'ljallangan. Bu ham o'sha dekabr, yanvar oyida atapinasi bor issiqxonalarga eksangiz ham bo'laveradi va o'sha mart oyida, may, aprel, may oyida eksangiz ham bo'laveradigan o'sha Prado navimiz, o'sha mashhur Prado navimiz. O'sha issiqqa chidamli, hosildorligi bilan kasallikka chidamliligi bilan o'ta o'sha mashhur bo'lgan 4-5 yildan beri ekilib kelayotgan Prado navimiz. Mana hozir qarang, mana Alisherjon, mana qarang, birorta qizil bormi? Yo'q, undaqa kasallik yo'q, har uchratganimiz yo'q, xudo xolasa, zo'r. Mana qizilni qarang mana. Qizil yo'q-a? Yo'q. Mana. Zo'r, yaxshi qarabsiz-da. Yo'q, nima ekanki, bu palaga chidamli ekan. Palay chidamli. Palay zo'r ekan. Hosildorligi-chi, hosildorligi ham mana yaxshi. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar mana. Men nima qilaman? Mana hosildorligi o'zi ko'rib turibsizlar mana. Bu yerda mana misol uchun biz kelamizda o'sha bor narsani gapiring. Mana shu misol uchun bu bor narsa mana bu ko'pchilik ko'radi-da buni. Mana ko'rib turibsizlar o'zlaring palaydek bodringda. Buni hali yopishtirib bo'lmaydi. Albatta. Bu o'zi mana bandi bilan turibdi mana. Shuncha palaka qayerdan bu yolg'on nima qilib syomka qilasiz? Misol. To'g'ri. Mana o'zi nimada turibdi. Ammo hosildorlikni olib ekinglar zo'r ekan bodring. Yaxshi urug'. Zo'r urug'. Bo'ldi. Mana ko'ryapsiz, gulini ham ko'ryapsiz. Mana shoxini olib tashladik, paydan bakini olib tashladik. Mana qizil yo'q-da. Mana. Yo'q, kasallik haqiqatda bu navimiz kasallikka o'sha chidamli navimizdan hisoblanadi. Ham tez erta pishar navlardan hisoblanadi. Mana bir xilga bozinglarni qarasangiz, ko'pchilikniki ataplarga qizil tushib ketibdi. Ko'pchilikda eshityapman, qizil bosib ketdi, nima qilish kerak? Bunga tushgan yo'q. Xudoga shukr, mana yo'q, mana ko'rib turibsiz. Rahmat sizga, Jamoliddin aka, uyingizga, soningizga taklif qilib, biz keling bir video qilib keting deb aytganingiz uchun sizga katta rahmat. Mana mamnunmiz o'sha bergan urug'imizni, mana xudo xolasa yaxshi chiroyli parvarishlab, kasallik tushirmay, yaxshi uzyapsiz ekan, xursandsiz. Xudo xolasa. Hurmatli dehqonlar, sizlarga ham albatta tavsiya qilamiz shu urug'larimizdan. Bemalol o'sha dekabr, yanvar oyidagi o'sha issiqxonadagi atapinasi bor issiqxonalarga ham bemalol ekaverasiz. O'ta chiligi, tez pishar, erta pishar navlarimizdan biri. Va o'sha mart, aprel, may oyida ham o'sha холодный issiqxonaga eksangiz bo'laveradigan, o'sha issiq iqlimiga cho'raydigan, palayi o'ta qalin, baquvvat, issiqqa chidamli Prado navlarimizdan biri. Kasallik tushmas ekan. Tushmaydi kasallik, xudo xolasa, mana o'zingizlar dehqonlar, muxlislar ko'rib turibsizlar. Hurmatli dehqonlar, buni yana bir narsasini aytib o'taman. Bu o'sha hamma urug' navlarimizdan eng shirin, ta'mi shirin navlarimizdan Prado navlarimizdan biri birinchi o'rinda turadi, ikkinchisi platina turadi.
mazaligi bilan, shirinligi bilan va hosildorligi bilan kasallikka chidamliligi bilan ajralib turuvchi navlarimizdan biri bu Prado. Rahmat Jamoliddin aka, xudo xolasa kuzga nima ekmoqchisiz endi? Endi keyingisiga. Kuzga ham endi agar kuzgacha kelsa shunda qolamiz. Bo'lmasam endi bir yaxshini olib berasizlar. Xudo xolasa borsangiz sizga o'zi uyimda o'sha 14 xil nav urug'ni bodring ekkanman, ko'chatini qilib. Ko'rdim videoda. Ko'rdingizmi? O'shalardan olsa sizga har bitta agatni mana palon urug', mana piston urug'ni hammasini nima qildingiz? Ulanganman sizga o'zingiz. Xudo xolasa o'sha sinab o'tgan urug'larimdan sizga o'sha kuzbob, yaxshi hosildorlik, yaxshi bo'lgan navlarimdan o'zim beraman, xudo xolasa. Men buni dehqonchilik qilaman. Bo'pti, ishlarga omad. Jamoliddin aka, sog' bo'ling. Sizlarga rahmat. Hurmatli dehqonlar, bugungi qisqacha videolarimiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.